بعدك يا حبيبي نسيتني حاجات جوايا تعبتني وسنين قبلك مخصماها معاك دلوقتي صالحتني، ماليش غيرك انت في الدنيا وما في. To'y mavsumlari uchun maxsusligi Dubaydan shunaqa тройка larimiz keldi. Nimaga тройка? O'zini sharfi bor, ichida shunaqa baza ko'ylagi, ustidisiga gap til ojiz, ko'rishinglar mumkin, qimmat toshlar bilan ishlov berilgan, qo'l mehnatida qilingan hammasi. Pastlari qo'shatek, oldilarini ham ayamasdan qimmat toshlar ishlatilgan, ko'rishinglar mumkin. Yenglari ham shunaqa hashamdor, xonligi ham, biyligi ham bor. Ikkita qudalar bir xil qilib kiysanglar ham bo'ladi. Biz ikki xil kiyib olganmiz, ko'rishinglar mumkin. Oldidagi fasonlari boshqacha, razmerlarimizni. Razmerlari turk razmerida 42, 44, 46, 48, 50 razmerigacha ham bor. Narxi Telegram kanalimizda.